Alaykum, qadrli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, YouTube manzara ishqibozlari. Sizlarga bugun noodatiy, o'zimga yangilik bo'lgan bir manzara ko'rsatayin deb edim. Bugun Shovot qumiga keldim. Endi Qo'shko'pir bilan почти bir qo'shilib turibdi ikkisini qumi. Qo'shko'pir tarafda bir, G'azalot tarafda ozroq yeri. Shavotga kiradi. Ishqilib shu yerga bir kalla o'g'rilardan bir hovli bo'layim, bir miyani bir tinchlantirib bir kelib keting deb edim. To'g'risi, bu yoqda problemalardan charchab ketasan. Bu yil dim og'ir yil bo'ldi. Bilsangizlar, ko'pchilikka og'ir yil bo'ldi. Shunga bir kalla shamollatib, bir ozroq problemalarni unutolib bir deb keldim bugun aylanib. Şimdi hozir bir Bunadraqqa chiqamiz. Shunday sizlarga hozir ko'rsataman sizlarga bunday yoqlarni, nerda nima bor. Shu hozir sozaq ham ajab gullabdi, yana ko'rsangizlar. Shuni qo'l yesa yomon zaponga semiradida. Cho'tga semirtiradi shu sozaq degan narsa. Qurbaqa ko'rgan aka ukalar bo'lsa, opa singillar bo'lsa, biladi o'zlari. Hozir non ko'rsatsam ekan sizlarga boshda. Bunda buyoqlar qo'liz. Yeradi u ishga tarafda ko'rsangizlar. O'sha bunda qo'liz. Keyin bunda ko'l bor. Bunday kalla ko'rinib turibdi. Qamish bilan bir narsa chiqib ketgan ish qilib. Ko'k bo'lib turibdi, tuzi sarg'ayib boshlabdi salqin tushganga. Yana bu yoqda G'azovot deysizlarmi, Qo'shko'pir deysizlarmi? Yaqinlashtiramiz salgina. Uylari ko'rinib turganda o'zimiz qo'shnilarimiz rayon bo'yicha. Unda boylar degan dachalar bor, oqib turibdi ko'rinib turgan bo'lsa. Keyin bu yoqda yana to'rang'alar sarg'ayib, уже yaproqlar sarg'ayganda endi sal sovuq tushsa to'kiladigan darajaga pastga olib boribdi. Bu yerlar to'g'risi menga yoqadi, kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, bilmayman videoni. To'g'risi, o'zini har kim o'zini o'zi ulg'ayib o'sgan yeri bo'ladi. Katta bo'lgan yeri. Shuni baribir ham quruqliq bo'lsin, manzaralar ko'p bo'lsin, daraxtlar ko'p bo'lsin, baribir ham shu ulg'ayib o'sgan yering baribir ko'zing issi bosilib, sog'inchi tortadi, baribir ko'rasing keladi ekan. Sazaqni ko'ringlar, ajoyib bo'lib gullab turibdi. Qo'ylar bo'lsa edi, azza deb yeradilar. Bizlar qo'ylar bo'lsa degan sababi 22-yilda adashmasam 10-iyun o'zindami Neptunda qo'y oldik. Klasterda qo'ylarni qabul qilib 400 dona desam ekan. Qo'chqorlar bilan bordim, keyin kuzakka qo'chqor kelib qo'shdilar, shu bilan 400 yaqin bordi o'xshaydi. Keyin shular qo'yni boqdik oylikqa. Salkam 10 oy boqildi. Aytchaqim shu boqa dedik. Shu telefon yerda ko'rsatib turgan bo'lsa, shu misoli bir hozir shu yerdan qarasam ko'zim kamida bir 1,5-2 kilometr olib turgan bo'lsa, shuni bir 2 kilometr yerida boqqanmizdi kamida shu aylanma quruqoy tevaragida. O'ylab ko'ring, necha kilometrni o'z bag'riga oladi. Bu yoqqa 2 kilometr, bu yoqqa 2 kilometr, o'ylab ko'ringlar. Shu yerlarda balkim ko'p yerlari uzoqlashib ham ketgan deb o'tirganlarimiz. Balkim может 3 kilometr borib ketdimi. Ishqilib kamida 2 kilometr shu sharqlargacha o'tirib boqdik. 1,5 kilometr, 2 kilometr ishqilib shu bunday dehqonchilik bor yerlarda sal baroqdan qaytarar edik. Ishqilib. Shu ko'rinib turgan bo'lsa, kelgan anayog'ida, qumni anayog'ida shu otizlar полный nima yantaqzor edi. Odam oralab yurib bo'lg'usiz edi, hamma yerlar yurib bo'lmaydi eding. Girasan, shu oyoq bosmaqa yer yo'q. Shu orqangga amallab qaytib chiqasan, bo'ldi shu bilan. Keyin bir ikki kun qo'y boqqandan keyin siyraklashib yurgudek bo'ladi edi. Ishqilib ochchag'im yomon quruvchi bo'ladigan surkoy boqdiqda biza. Do'ppi kam ekanlar, shunday dedi ekanlarda uni. To'g'ri, o'zim ham yani tug'ilajak nelarni, bolalarni o'ylab turib, to'g'risi o'zim rahmim keladi edi. Nahotki biza shularga tayyorlab bersak, topshirsakmikan deb aytar to'g'risi. Shu Xudo taolo ko'nglima solgan ekan. Shu yilda keyin 23-yilni martindami, aprelindami topshirdik qo'ylarni. Ba'zi bir sabablarga ko'ra. Endi sizlardan yashiradigan sirim ham yo'q. Ishqilib kuzak oymadi, qish oyada o'xshaydi. Qish oyi edi. Qish oyida bir kunisi bir qo'y yo'qoldi. Endi qo'ylar ham bilsangizlar o't saypalgandan keyin, ya ozaygandan keyin baribir sal vес tashlaydi ekan. Keyin on qochib boshqacha tuylar ham to'kilib, qonun tuylar boshqacha bo'lib qoldi. Bir avish bo'lib qo'ylar. Nodalg'ini doktorlar ham bilgani yo'q, biz ham bilganimiz yo'q ishqilib. Keyin bir qo'y yo'qoldi. Akam aytdi, topshiramiz, kerakmidi bu qo'ylar dedi. Yo'qolganini to'lab berajakmisan dedi. Aka zal yo'q. Birsini amalli misol ikkimiz hech narsadan tushmaydi. O'zimizdan bo'lganda balki ongli olib qaraymiz deb aytdimda. Keyin hafta o'tdimi, hafta o'tmadimi, balki может 10 kun o'tgan bo'lishi mumkin, может ozroq bo'lishi mumkin. Точно yodimda yo'q. Necha vaqt bo'lib ketdi odam, 2 yil bo'lib ketdi. Shundan keyin yana birisi yo'qoldi. Keyin men ham o'yladim, endi уже salkam bir oylig'imiz ketadi-da, уже 1,5-2 milliondan qolgandan shu vaqtda oylig'imiz ikkimizga 5 million edi, 2,5 milliondan oladi dedik oyim. Narxamiz bo'lashadi dedikda. Уже o'ylab qarasak, bir oylig'imiz почти yetdida endi yo'qolgan narsani sopi oltindan bo'ladi deymilar. Shunday degandek, уже salkam bir oy boqib berish kerak yo'q deganda. Keyin ishqilib qarindoshimiz bor edi, aralashib qumni ijaraga olib qo'yadi etib shu qarindoshimiz bor edi, shunga aytsak, ey boqavringlar amallab bunday bunday deb netdi. Yo'q, topshiramiz dedik. Shuni aytgandan keyin sal vaqtdan keyin yana birisi yo'qoldi keyin. 3 bo'ldi общий. Ana endi man aytdim, endi rostdan topshirmasak bo'lmaydi deb qarshi telefon urib cho'ponni topish kerak deb netadi. Telefon urganimizda cho'ponni topinglar deb. Kim aytasan uni, birov o'g'irlab yotgan bo'lsa. Keyin birov misol uchun boshini baloga tiqib ketmaysizlar-ku. Shunday aytdik, yoshlarning yordamchisini ham aytdik. Shunday bo'ldi desak. Keyin ishongani yo'q to'g'risi. Shunday bo'ldi. Qo'ylarni topshirjakmiz desak, ishqilib oxirida qo'yada qolmay rozi etdik desam. Avval boqqan cho'pon bor edi, shu topilsin dedi, ishqilib. Unday dedim, bunday dedi, ishqilib. 20 kun boqtirdilar-ku. Lekin shu qo'y qo'ralar, misol qo'yni o'rab qo'yasizlar-ku, davraga yetgan misol endi. O'g'irlaganini bilganim sababi shu odam rasmiy oyog'ini yerdan misol odim otib oyog'ini o'tasizlar-ku. Oshib ustundan setkani, setka bo'lsin, erganak bo'lsin, boshqa bo'lsin. Shunday tutib turib oshib o'tganlar ustundan-da. Setkada ham yaxshigina qiyshaygan. Уже 1-2 o'tilgandan unday qiyshaymaydi-da u. Bunday iri setkadan avvalgi qadimgi eski setkalar mana. Keyin shunday turib qiyshaygan akam ko'rsatsam, aka qarang desam, qara deb bordi, ko'rdi. Ha dedi. Aniq o'g'irlab o'tdilar bunda. O'zimizdan shubhalanib, o'zimizdan gumonlanib bir yerlar tashlab qaytyapmiz o'xshaydi. Аңлап bo'lmaydi o'xshaydi deb. Bir yillar to'g'risini aytsak, changazor hisobida edi-da. To'rang'iliqlar, yig'inliqlar. Bechoralar ham boqirmaydi-da qolib ketsa-da, shu yerlari odam meros qolar ekanda. Baqirmaydilar ham. Me deb baqirganda odam borib qarab amallab netasan. Ish qilib shunday etib turib qo'ylar topshiradigan bo'ldik. Ya'ni o'g'irlik bo'lgan ekan, mashina kelgan, oyoq izlar bor ekan. Ish qilib участковый yo'qlar. Ish qilib izini surishtirmadimlar bilmayman. Ish qilib boshına borganlar yo'q. Shunday etib topshiradigan bo'libdan bir it azonida topshirishamiz. Necha kundan so'ranglar. Qozonda chiqaramiz, sanab chiqaramiz. Endi keyin kechda misol uchun endi qishda kuni bilan boqasizlar-ku baribir ham. Yozda kuni emas. Kechroq kechda kun botmasdan burun sanab kiramiz. Qolib ketmadimikan bir yerlarda deb. Keyin ozon ertasi yana shu takror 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 bo'laverdi. To topshirguncha. Uni ham qabullamoqchi bo'lib bir yordamchisini qarindoshi bor ekan. Shu kelib, shu qilib men bir bilmay sekin bir yerga borib qaytdim. Akam bilan yurdi u qarshi shunday etib turib. Qo'ylar ham dog'adan vaqti yaqinlashdi. Dog'adan dog'dirdilar. Ko'p qo'ylarni bajiklarni ish qilib bolalarni ko'p qo'ylarni etmadi o'xshaydi. Do'g'anda do'g'ib tashlab ketaverdi o'xshaydi. Keyin bir mashina chaqirtirib o'zlarini addini beraverdilar o'xshaydi. Qabul qilgani o'zi bilan yuraverdi, qabul qilmagani ya'ni deb beraverdilar ayirib opasidan. Shunday etib ish qilib bir kunisi oxiri topshiradigan bo'ldik. Shunday etib sanab sanab amallab hamma vajlarni yig'nashtirdik tag'in. Keyin bu yerdan ketdik. Shu bilan keyin to'g'risi odam nima desam bo'ladi qanaqa ranjiydi ekan birovni mehnatini misol uchun osonlikcha o'zlashtirishdan degan narsa u menimcha u dim yomon gunoh. Tayyorlash xoin etib bir arzimagan narsani misol uchun bir narsaga zarur bo'ldimi u yo boshqa narsaga zarur bo'ldimi shu bilmayman. Yo qarta o'yinchilar yo narkomanlar kelib olib ketdimi uni bilmayman. Ish qilib shunday etib birovni qo'ylar uchun biza yemak somsa pul to'ladik, yemay sekin boqib berdik. Shunday etib keyin bu yerdan boshimiz oldiga yetib edik. Shu bilan endi shu vaqtdan beri bu endi chiqishim desam ham bo'ladi adashmasam. Yo'q, men undan keyin kelmadim bu yerga Qumoy. Endi deyishlaver ekan kelib ketdim endi ori bari narsa olib ketish uchun misol uchun. Lekin bu Qumoy chiqqanim yo'q edi. To'g'risi yomon jonimni og'ritadilar. Qo'ylarni o'g'irlab, to'shib haydab, qarg'ab, qarg'ab amallab topshirmasdan oldik. Netib, nima deydi bir ong'ib, aqronchilik etib, poylab netdik. Baribir kelmadi-da, ish qilib to'rtinchi ham kelamekan, shuni tutib beramiz, militsiyaga topshiramiz desak, yo'q kelmadi to'rtinchi. Bir ikki mashina netib berdi uzoqroqdan, keyin qochib ketdi bilan nish etdilar, ish qilib topib bo'lmadi ularni. Shunday etib keyin endi qiyomatga qoldi savol javobimiz. Zarari yo'q. Birovni haqqi birovga qolib ketmaydi. Baribir Alloh taolo shu bizadan nohaq olingan narsani qaytarib beradi. Bu haq ko'rinib turgan narsa. Hech kim haqqini birovga qoldirmaydi. Alloh taolo odil hakam. Shuning uchun sizlar ham aytaman, shu birovda haqlaringiz qolsa bermasa shu Xudo taolo solib qo'yinglar, shu qiyomat vaqtida ancha yordami tegadi Xudo xohlasa. Keyin o'zi javob beradi u yoqlarni. O'g'irlik etgan bo'lsa, haqlaringiz bermagan bo'lsa. Shunday. Lekin baribir ham zo'r bu yerlar. Shunday shuncha ozor ko'rgan bo'lsak ham baribir yoqadi desa. Shu yerda katta bo'ldik, ulg'ayib o'sdik. Mol boqdik bu yerda va kechlardan ham desangizlar endi kim kelgan bo'lsa bilishi mumkin. Suv to'lib yotadi. O'tlarni so'ramanglar. Qumni bunday chuqaloq yerlari bo'ladi, cho'llaridan dim ko'p o't chiqadi cho'llar. Ichidan ham boqadik mollarni og'amlar bilan ish qilib. Shu yerda umrimiz o'tdi. Yoshlik vaqtimiz desam ham bo'laveradi. Katta bo'lgandik, qo'y boqdik endi, Xudo xohlasa. Bundan keyin ham boqish niyatim bor, nasib etsa. Lekin o'zim qo'yim, birovni qo'yini shaytoni bo'ladi deymilar, birovni vajin shayton bo'ladi deydilar-ku. Shu o'zim qo'yim boqish niyatim bor, Xudo xohlasa. Etak kerib qo'yaman, keyin bunday kameralar bor-ku, hozir zamonaviy zamonni yashab turibmiz, Xudo xohlasa kameralar qo'yaman. Qana ko'ring, qana birov o'g'irlagandan keyin ko'rsak ko'rsataman bularni. Ha, unda qum pishib ketib botir ko'rgan bo'lsa. Evet. Ay, ko'rindimi? Hozir yaqindan ko'rsataman. Qochib ketdi o'sha. Ish qilib shunday gaplar. Sizlardan ko'p vaqtlarni oldim, uzr. Shunday bir videoga gaplagan bo'lsam, to'g'risi yengil tortdim. Baribir shu ko'nglimdagi bor gaplarni ochib sochsam ham videoga bo'lsin, boshqa birov bo'lsin, yo'q Alloh taoloning o'ziga gaplasang ham misol ovoz chiqarib ancha yengil tortasan. Ishonmasa sinab ko'ringlar. Ishqilib shunday gaplar. Xudo xohlasa 1-2 yildan keyin nasib etsa inshaalloh sog'lik salomatlik bo'lib tursa qo'y kelib boqish niyatim bor. Xudo xohlasa cho'llarda zatib shu elatdagi problemalardan uzoqda. Shu elatlar to'g'risi yashash yoqmaydi manga. Nima uchun desangizlar, endi ko'pchilik biladi. Nima deydi? Ko'rolmaydi odamlar ko'p, baxil odamlar ko'p. Misol, to'g'ri yaxshi odamlar ham bordan. Yaxshi odamlar baxil odamlar yonida uy peshanmay qoladi. Yaxshi nima deydi bir yo'q bo'lsa berolmaydilar, bor bo'lsa ko'rolmaydilar. Uyni uzasang yana shu, boshqa etsang yana shu, bir biznes boshlajak bo'lsang yana shu baxilchilik, yozishma, chizishma degandek u so'ramanglar. Beldim og'riydi bo'ldi men uchun. Million pullar tushib ketdim. Molim ham nobud bo'lgan bir yoqqa, yana bir iflos orqasidan yana bir shuncha million pullarim chiqib ketdi. Ish qilib so'ramanglar, beldim yomon bo'ldi. Shu problemalardan ko'p kallada aylanadi, ish qilib sira bardaqa ketmaydi deb shu kallam shamolatini deb bu yoqqa chiqib ko'rdimki. Ozgina bo'lsam yengil tortsang bir uzoqroqqa borasanda odam portlamay. Ish qilib shunday gaplar. Shu bir arzimon mehnatimizni qadrlagan holda yurtdoshlar obuna bo'lib, bizlarni qo'llab-quvvatlab, keyin like bosib qo'yinglar. Shunday manzaralarga qiziquvchi insonlar bo'lsa, podresiya tarqatib qo'yinglar. Hammani nima deydi? Chorvasini, parrandalarni hammasini Xudoyim baraka bersin. Sanag'ani yetolmay, sanolmay, u ichadi bu deb yuringlar. Mol qo'ylaringiz bo'lsa, tovuqlaringiz bo'lsa, yo boshqa narsangiz bo'lsa, ish qilib shunday deb sanag'ini adashib sanom yurguvchilar shu chorvalarni, qo'ylarni, boshqa parranda bo'lsin, hammasini esa qo'llab-quvvatlagan holda kanalimizga obuna bo'lib, podresiya etib, like bosib qo'yinglar. Keyin nima deymiz? Esa hammaga sog'lik salomatlik, musofir deylarni to'lib toshib kelsin. Sog' salomat eson omon oilasini bag'rina, urushlar ham tezroq to'xtag'ay. Esa hammangizga omad, obuna bo'lishdan chiqarmanglar, like bosib qo'yinglar. Ishlaringizga rivoj.